Qo'shtepa tumani Shomirza mahalla fuqarolar yig'ini Muborak ko'chasida yashovchi fuqarolar dasturimizga murojaat yo'llab, hududlarda 30-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti borligi, bir necha yillardan beri harakat qilsalarda, yangi bino qurilmayotganini aytadilar. Murojaatni o'rganish uchun biz manzilga keldik. O'zimiz ko'rib guvoh bo'ldik. Bino ta'mirtalab, devorlari to'kilib tushyapti. Kichkina guruhga yetarlicha shart-sharoit yo'q. Mani talabim 3 guruh bo'lish kerak, lekin bizning bog'chamizda bunaqa sharoitlar yo'q. Ko'rgan bo'lsalaringiz, mana bir chiroyli o'ynaydigan joylar yo'q. Asosan chiroylikkina bir bunday xaynchalaylar deydimi? Bolalar tarbiyalanayotgan xona tomon ko'ramiz. Tom qismi yorilibdi. Devorlar ta'mir talabligini tasvirlarimizdan ma'lum. Pol qismini to'g'risi biz qo'rqib bosdik. Axir binoga ham ko'p yillar bo'libdi. Muammolarni bila turib, aholi bolalarni shu maktabgacha ta'lim muassasasiga olib keladilar. Xavfli bo'lsa, ber nima tarbiya olish kerak. Bitta katta nevaram Mag'lon shahrida bog'chada davolanadi. Qizim endi turmushga chiqqan. Ingliz tilida gapiradi, rus tilida gapiradi. Sani edi. Lekin o'shaqa beraysan Avrupa keskin konuyatı var. Mecbur bir yapız bende ya Rus tülü dersi ötedeğen ya yazı dersi yok. Yani fakat şu, mu apalarga rahmet, şimdi terbiyeler şey yaptı, ilacı varca. Topşıramen, ilacım yok topşıramen. Lekin ben uzun işe çıkamen, balam gibi bir masal hadım buluş gereği. Lekin ben şu bakçaya iltimas kılamen, ben şu bakça beler, ben şu keç gedur, saat 5 gedur, karab, çırayla kılıp olup oturuşadı. Aholining so'zlariga qaraganda bu muassasa bir vaqtlar hududdagi 20-chi maktabgacha ta'lim tashkilotining filiali sifatida faoliyat olib borgan. Keyinchalik esa aholining sa'y-harakati bilan alohida yuridik maqomga ega bo'ldi. Shundan so'ng qaysidir fuqaro gilamini, yana qaysidir shkafini xullas homiylik asosida muassasa imkoniyatiga ega bo'ldi. Isitish tizimlari chatag'idi, hokimimizga rahmat, shu isitish tizimlarini qilib berdi. Endi hozir mahallamizda 90 ortiq qamra olinmagan bolalar bor, bog'cha yoshidagi. Masalan 3 yoshdan 6-7 yoshgacha bo'lgan bolalar. Hozir 60-62-tasi batta bo'lganlarning 90 oshig'i bog'chaga bergani beraman deyapti ota-onalar. Masalan, metrikasini kopiyasi arizasi bilan bergan. Men gapimdan qaytmayman. Men 2 ta farzandimni beraman. Endi uni batta olish uchun bog'chamizda sharoit yo'q. Fuqarolar bilan suhbatlashamiz. Kimdir muassasaga o'z farzandini olib kelishga tayyorligini aytadi. Yana kimdir qulab tushishga tayyor bo'lgan binoning imkoniyatlariga ishonmaydi. Sababi esa o'zingizga ma'lum. Keng farzandim 4 yosh bo'ldi, bermayapman. O'sha bog'chamiz yaxshi bas, bermayapti. O'zim bilan yuribdi, lekin kirish kerak, u ham aytadi, kiradi 3 yoshdan keyin. Bog'chamizni yangilash kerak. Keng farzandim bor, kichkina 1 yosh qo'limda. Buni bergani qo'qib bera olmayapti. Yangilab beringlar, bizga yangi bog'cha kerak. Hamma nima tumanlarda, qishloqlarda kerak bo'lsa, zamonaviy bog'chalar bor. Bizga ham kelish kerak, qishloqlarga ham boryapti. Yangi bog'cha bizga ham kelsa, bizning bolalarimiz ham shartlarda yursin. Farzandlarimiz bor, kelib olinglar bizning farzandlarimizni desek, yagona dachaga shartnomasini tashab bo'lganmiz. U ungacha olib hali sharoiti nima qilaylik desa, 3-chi guruhga yo'q, ochilmaydi, deyshyapti. I kichkina qizim ham bor-da, 2 yosh, 3 yosh bo'lib qoldi mana shu kunlarda. Shuni olinglar, akasi bilan akasi 5 yosh desam, homiylik qilsangiz kelgan olamiz, deyishdi. Qanaqa homiylik? Masalan, televizor olib berishimiz mumkin ekan, idish tovog'ini olib berishimiz mumkin ekan, i chixol, u bu stol stuliga, yotoq joyiga, ko'rpa to'shagini olib berishimiz kerak ekan. O'shanda olar ekan kichkina hali. Imkoni bor ekanmi bolalar bog'chaga olishdi? Imkoni agar homiylik qiladigan bo'lsangiz olishar ekan. Qilsak olishar ekan. Mani homiylik qilgan sharoitim yo'q. Nimagaki yaqinda Yangi chekka chiqqanman, yangi ro'zg'orman. Erimiki ro'zg'orga vaqti kelsa, yetsa yetadi, yetmasa yo'q. Tarbiyalanuvchilar uchun ovqat tayyorlanadigan oshxonadamiz. Sanitar talablarga umuman javob bermaydi. Idish yuvish manzili rosta dilimizni xira qildi. Yana bir muammo, shu hududda yashovchilarning xonadoniga suyultirilgan gaz olib kelinadi. Ammo bu muassasaga gaz balon olib kelishmaydi gazchilar. Shu sababli mudira hali u fermerdan yoki aholi bolalari ovqatlanishi uchun xonadondan xayra sifatida o'tin olib keladilar. Nahotki Qo'shtepa gaz ta'minoti bo'lsa xodimlari bolalar muassasasiga suyultirilgan gaz olib kelishdan erinsalar. Hali zamonaviy binolar ko'ramiz Toshkentlarda. Televizorlar bolalar nimalardan tushib o'ynasha. Shunaqa sharoit. Endi hokimimiz rahmat hokimga ham yomon demoqchi emasman hokimga ham. U ham qo'ldan kelgan harakat qilgan. Endi oldin 2022-ga deyishdi bo'lmadi. 2023. Endi bu yil hokim yana yaqinda kelib 24 dan boshlab beraman 120 o'rinlik.
Murojaatchilar oshxonadagi muammolar, bolalar hojatxonasi yonida suv yo'qligi, 3-chi guruh tashkillanayotganligi hamma-hammasini birma-bir Qo'shtepa tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi boshlig'iga ko'rsatdilar. Bo'lim boshlig'i esa dastur amalga oshirilgunga qadar ayrim muammolarni hal etishga va'da berdi. Bir haftaning ichida hal bo'ladi. Nima masalan, misol uchun bir haftaning ichida nimalar hal bo'ladi? Masalan, hal bo'ladi, gaz balon deyishyapti. Gaz, ikkita gaz balon deyishyapti. Ikkita gaz balon mana bir hafta, balki ertaga shartnomalarni qilganmiz. Shartnomalar pul o'tgan bo'lsa, shunday nima qilib joyiga qo'yamiz. Mana suv masalasi deyishdi, mana hozir ko'rdik, hojatxonani oldi ham bolajonlar qo'l yuvish uchun suv yo'q ekan. Buni ham darvoza, buni ham tashkillaymiz. Mana bugun o'zi bolalarni ekspluatatsiya bo'limiga jo'natamiz. Ekspluatatsiya bo'limi bu masalalarni hal qiladi. Joylarni ko'ramiz. Agarda qo'shimcha guruhni ochish uchun shu sharoit bo'lsa, xonalarimiz bo'ladigan bo'lsa, biz darhol uni moliyalashtiramiz. Moliya bilan hal moliyalashtiramiz. Shu qo'shimcha guruh uchun o'z-o'zidan yaxshi ma'lum oziq-ovqat bola uchun oziq-ovqat shu kerakli anjom-unjomlar hamma yo'q yetarli qilib keyin albatta 3-chi guruhni ochib beramiz. Hamma yo'qni chiroyli qilib, sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qiladigan qilib ochib beramiz. Endi mana u ta'mir masalasini ham etamayta mana u nimaga qo'yamiz? Dasturga qo'yamiz. Kapital rekonstruksiya va qo'shimcha bino deyishadi. Bu mana moslashtirilgan xonalar ekan. Mana men birinchi marta ko'rdim bu holatni. Mana uni joyiga qo'yamiz. Kecha shu bu yechimi albatta bu masalani tuman hokimiga ham yetkazamiz. Xudo xolasa boshqarma maktabgacha va maktab ta'lim boshqarmasiga ham bu masalani ko'tarib chiqamiz. Murojaatchilarning talabi va takliflari inobatga olindi. Ayrim muammolar hal qilinishi uchun bir hafta kerak bo'lsa, asosiy binolar qurilishi esa loyiha tasdig'idan so'ng amalga oshiriladi. Demak, obyektivimiz yana shu manzilga qaratiladi.